O'zbekistonda eng shirin qovunlar qayerda yetishadi? Albatta Jizzaxda. Eng katta qovun bozori ham Jizzaxda, aniqrog'i Eski Jizzax, hozirgi Sharof Rashidov tumanida. Tuman markazidagi Uchtepa qovun bozori. Mana endi O'zbekistonning eng katta qovun tushirgan amaldori ham Sharof Rashidov tumaniga hokim etib tayinlandi. Gap sobiq bosh vazir o'rinbosari Zoir Mirzayev haqida borayotganini payqadingiz. Ammo shu kunlarda buni payqash uchun o'zbek bo'lishingiz ham shart emas. Google'ga Zoir Mirzayev deb qidiruv bering, tizzasigacha suvga tushirilgan amaldorlar yoki fermerlar chiqib keladi. Xo'sh, nega Jizzax va nega Sharof Rashidov tumani? Nega, masalan, Zoir Mirzayev o'zini xo'jayin deb his qilgan va bug'doyni vaqtida sug'ormagan fermerlarni tizzasigacha suvga botirgan Oqqo'rg'on tumani emas? Savollar ko'p. Aftidan O'zbekistonning yangi tarixda yuz bergan eng ziddiyatli va shov-shuvli iste'fo oradan bir hafta o'tib tinch nihoyasiga yetayotgandi. Vaholanki, prezident Zoir Mirzayevni ishdan olarkan qonun oldi hamma barobar, jazo muqarrar deb aytgani xabar qilingan, bosh vazir Aripov esa prezident topshirig'i bilan 25 oktyabrda bo'lgan voqealar bosh prokuratura tomonidan qat'iy o'rganiladi deya bayonot bergan edi. Ammo anglashilgani, Zoir Mirzayev uchun eng katta jazo demak bu tuman hokimligi ekan. Xalqaro mehnat tashkilotining O'zbekistondagi vakili Jonas Astrup Zoir Mirzayev ishdan olingan hukumat majlisida ishtirok etgan va bu qarorni olqishlab chiqqan edi. Uning uchun oxirgi yangilik kutilmagan. We believe that the decision to dismiss the Deputy Prime Minister was the right decision. Bosh vazir o'rinbosarini ishdan olish qarori to'g'ri qaror bo'lgan deb ishonamiz. Bu qolgan amaldorlarga bu kabi harakatga toqat qilinmaydi va hech kim qonundan ustun emas degan qat'iy signal yo'llaydi. Oxirgi yangilik bo'yicha men hali hukumatdan tasdiq yoki izoh olganimcha yo'q, ammo bizning nuqtai nazarimizdan bunday harakatlarga toqat qilinmasligini hamma tushunishi muhim. It is important that this type of behavior is not tolerated. BBC manbalarining aytishicha Zoir Mirzayevning Sharof Rashidov tumaniga hokim etib tayinlanishi ham mojarosiz bo'lmagan. Jizzaxdagi manbalarimizga ko'ra, 4-noyabr kuni tumanning endilikda sobiq hokimi o'z vaqtida Jizzax viloyatiga ham rahbarlik qilgan Sayfiddin Ismoilov bilan viloyat hokimining paxta bo'yicha vakili Akmal Abdullayev o'rtasida hali biz nomini tilga olgan Uchtepa qovun bozorida paxtaga safarbarlik ustidan janjal kelib chiqqan. Guvohlar ikki amaldor o'rtasidagi dahanaki jang mushlashuvga borib yetgani va hatto bir-biriga qovun tarvuz uloqtirishgani haqida aytishmoqda. Hodisa Sharof Rashidov tavallud topgan kun arafasida yuz bergani uchun ham Toshkent tezda vaziyatga aralashgan va hokimni ishdan olgan. Yuzaga kelgan vaziyatda hukumat Zoir Mirzayev kabi qattiqqo'l va tajribali amaldorga yana bir marta ehtiyoj sezganmi yoki sobiq bosh vazirning taqdiri avvaldan hal qilinganmidi, bu bizga qorong'u. Ammo Sharof Rashidov tumanida yuz bergan hodisa yana bir marta hokimlarning ma'naviy qiyofasi va O'zbekistondagi kadrlar siyosatining qanchalik achinarli ahvolda ekanini ko'rsatadi. Ayni paytda Zoir Mirzayevning yolg'iz emasligini ham. Eslasangiz, shu yil boshida Qozog'istonda 16 nafar farzandi yonib ketgan, toshloq ahlini haromi deb haqorat qilgan Farg'ona viloyat hokimi Shuhrat G'aniyev hanuz amalda. Yoki o'qituvchilarni eshak va hayvon deb tahqirlagan Andijon shahar hokimi Dilmurod Rahmatullayev ham bor yo'g'i jarima bilan qutulib qolgan. Fermerni do'pposlagan ham, go'r qazib, janoza o'qitgan, o'zini osishga majbur qilgan odamlar ham bugun O'zbekiston hukumatining bir qismi. Zoir Mirzayev o'rniga bosh prokurorning tayinlanishi vaziyatni o'zgartiradimi? Dargumon. O'zbekiston hukumatiga yaqin rasmiyning aytishicha, prokurorlar aslida bu kabi tahqirlashlarga sherik. Hokimlar tuzgan jazo otryadlarining a'zolaridir. Ammo bir narsa bo'lsa, ular darrov sudya yoki hakamga aylanadi, deydi ushbu o'rta bo'g'in rasmiy. Mustaqil jurnalist Malohat Eshonqulovaning ta'birichi, qovun qovundan rang oladi. Qovun qovundan ko'rib rang oladi deganga o'xshab, ustoziga qarab anaqa qilishadi, bilaman. Zoir Mirzayevni olib borib, Sharof Rashidovni tumaniga hokim qilganligi haqidagi gapdan hamma kecha ajablanib, hayajonlanib yotuvdi. Rostini aytsam, bu narsa men uchun yangilik emas. Bizda
qamalgan odamni hukumat tepasiga olib kelib qo'yish yoki bo'lmasa urilib ketgan odamga mansab berish yoki bo'lmasa amal bilan siylash keyingi paytlarda ustusiga kirgan-ku. Masalan, buni nimasiga ajablanish kerak? Necha yillardan beri ishlaganlar, Samarqandda ishlaganlarda ham Zoir Mirzayev bilan ham, boshqa bilan ham, o'sha kadrlarni o'zi xulos qo'ygan kadrlarda hammasi. Hukumat tepasiga kelgan odamlar hozir Mirzayev bilan bevosita ishlashgan va o'zlari ishongan va o'zlari ixlos qilgan kadrlar. Afsuski, o'zi ishongan va o'zi ixlos qo'ygan kadrlar oqlamayapti o'sha ishonchni. Zoir Mirzayevning Sharof Rashidov tumaniga hokim etib tayinlangani haqidagi xabar hali rasman tasdiqlanmasdan turib memga aylandi. Ijtimoiy tarmoqlar Mirzayevning jazosiz qolganidan g'azabga kelgan foydalanuvchilarning zaharxandalari bilan to'lib ketdi. Jurnalist Ulug'bek Ashur Facebook'da Jizzax va unga yondosh viloyatlarning bozorlarida suv o'tkazmaydigan rezina etiklarning narxi osmonga sapchibdi deb kinoya qilsa, siyosatshunos Rafael Sattorov Jizzaxliklar qanday yomon gunoh qilishdiki, shunday amaldor bilan jazolansa qabilida post qoldirdi. Blogger Sanjar Said Jizzaxda hokimlik mutasaddilari, fermerlar, mahalla oqsoqollari yoppasiga suvda turishga mo'ljallangan etikka buyurtma bergani haqida yozdi. Ammo mojaroni kuzatgan Kun.uz jurnalisti Alisher Ro'zoxunov aytmoqchi, O'zbekiston faqat ijtimoiy tarmoqlardan iborat emas. Unga ko'ra Zoir Mirzayevning yangi kichikroq lavozimga tayinlanishi avval boshdan kutilgandi va mamlakat ichkarisida ko'pchilikni hayratga solganicha yo'q. Zoir Toirovichni yangi hokimlik lavozimiga tayinlanganligi bu biz aynan men kutgan yangiliklardan biri edi. Bu juda ham kutilmagan hodisa bo'ldi deb ayta olmayman. Sababi bu to'g'risida Kun.uz saytida ham maqolalarda aytib o'tildi. Nimaki shu mana shu hozir lavozimdan bo'shagan amaldor keyinchalik yana bir lavozimga bu kichikroq lavozimga qo'yilishi mumkin edi deb. Savol faqatgina u qachon bo'lishligida edi. Juda ham tez bo'ladi deb kutmagan edim, lekin mana shu lavozim albatta tayinlovi bo'lishi kerak edi. Ijtimoiy tarmoqlardan kuzatishimiz mumkinki, juda ham ko'plab insonlar bu narsani piching bilan qandaydir kesatiq bilan kutib olyapti. Lekin yana bir narsani tan olish kerak. Ijtimoiy tarmoqlar bu butun O'zbekiston degani ham emas. Hokimlik vazifasini berilganligi bu unga berilgan yana bir imkoniyat bo'lishi mumkin. Albatta o'ylaymizki, hozirgi davrda bu o'sha kadrlar masalasidagi o'sha defitsit tanqisligini yana bir sezdirib qo'yadi. Chunki qishloq xo'jaligi yo'nalishida yaxshigina bilimga ega bo'lgan insonni shunchaki qo'yib yuborish masalasi qiyinroq bo'ldi. Ya'niki bu qo'pol bir xatoga yo'l qo'ygan bo'lsa-da, u boshqa yerda kerak bo'ldi. O'z vaqtida Jizzaxda mahalliy hokimiyat vakillarining ish uslubini tanqid qiluvchi maqolalari ortidan o'ziga ko'plab muammolar orttirgan va O'zbekistonni tashlab chiqishga majbur bo'lgan jurnalist Ulug'bek Haydarov so'nggi hodisalarni prezident Mirziyoyevning kadrlar siyosati va umumiyatli O'zbekiston uchun falokat deb ataydi. Hammaga ma'lum, bitta tuman mulozimlarini bug'doyga suv qo'ymaganlik bahonasi bilan o'sha suvga bo'ktirganlik video rasmlar chiqib ketdi. Bu haqda hatto xorij matbuoti ham yozdi. Bu juda katta sharmandachilik bo'ldi. Aynan shu odam bugun Jizzax viloyatiga prezidenti, Jizzax viloyatidagi bir tumanga prezident buyrug'i bilan hokim bo'lib keldi. Bu nimani bildiradi? Bu O'zbekiston prezidentining shu kadrlar siyosati katta jarga qulaganini bildiradigan bir belgi men uchun. Kadrlar yetishmasligi to'g'rimi? Mirziyoyev ko'pincha shunday deb qoladi, kadrlar yetishmayapti dedi. Bu menimcha noto'g'ri. Juda ham ko'p yoshlar bor, o'qiyotgan yoshlar bor, xorijdagi yoshlar bor, qanchasi o'qigan, ilmli yoshlar. Islohotlar yo'q darajada dedim. Haqiqatda agar islohotlar bo'lganda edi, avvalo mana shu Zoir Mirzayev sodir qilgan ish bo'lmagan bo'lardi. Islohotlar yo'qligi sabab, o'sha hammasi qog'ozdagi na, o'sha fasad bo'layotganligi sabab bugun mana shunday xodimlarni Mirziyoyev qo'l ostida ushlab turib, rayonlarga jo'natib, hokim qilib ishlatib yuribdi. Bu menimcha og'ir bo'lsa ham tan olish kerak, O'zbekiston uchun bir kelayotgan bir falokatni bir belgisi. Ikkinchi tomondan, hozirgacha hodisalar borasida Zoir Mirzayevning hikoyasini hech kim eshitgani yo'q. Rasman u mahalliy mutasaddilar yoki fermerlarni suvga tushirgani uchun emas, balki g'allani sug'orishda jiddiy kamchiliklarga yo'l qo'ygani uchun ishdan haydalgan. Demokratik davlatda
parlament mulozimni so'roqqa tutgan va uning xatti-harakatlariga qonuniy va siyosiy baho bergan bo'lar edi. Ammo O'zbekiston hanuz avtoritar yoki yakka hokimlik bilan boshqariladigan davlat. Unda prezidentning aytgani aytgan, degani degan. Bu ma'noda davlat rahbari o'zi tayinlagan Zoir Mirzayev singari mulozimlarning harakatlari uchun mas'uliyatni bo'lishadi. Va nafaqat Zoir Mirzayev, balki o'z vaqtida jiddiy kamchiliklar va hatto korrupsiya hamda boshqa ayblovlar bilan hokimiyatdan ketkazilganiga qaramasdan qaytadan yuksak lavozimlarga tayinlangan boshqa mulozimlar uchun ham. Ularning ro'yxati esa uzun. Zoir Mirzayev hokim etib tayinlangan Sharof Rashidov tumani markazidan Oyqor tog'laridan boshlanadigan Sangzor daryosi oqib o'tadi. Yangi hokim bug'doyni sug'orishda unchalik katta muammoga duch kelmasligi mumkin, ammo Mirzayev yangi lavozimda haddan tashqari jonbozlik ko'rsatib yuborsa, prezident Mirzayev uchun yana bosh og'rig'i bo'lishi tayin. Prezidentning o'zi 2 yilda hukumatni butkul yangilayman deb va'da bergan edi. 2 yilga 1 oydan kamroq vaqt qoldi, ammo hukumat undan ham muqimrog'i boshqaruv usuli yangilangunicha yana bir nechta qovun pishig'i borga o'xshaydi. Omon bo'ling.